Aka, nechinchi yil dedingiz buni? 15 yil, aka. 15. Xo'p. 3 plyus, a? 3 plyus, ha. 3 plyus. Qancha yurgan? 168 ming bo'ldi. Nech pul, aka, xudo xohlasa bu? 12 ming deyapmiz. Voy, voy, baland. Краска si qayerda bor? Краска si narigi taraf, oldi крыло, oldi eshik, orqa eshik butun, и orqa крыло bilan bagajda bor. Ha, краска si Ichiga o'tmagan. Baland aka Ichiga narxi. o'tmagan. Namcha baland. Aka, bu mashina boshqacha, bitta ko'ring siz buni. Bunaqasini 3 ko'rmagansiz. plyusda 15 da, aka. Yo'q, 15 bo'lgan, boshqacha buni, bunaqasini ko'rmagansiz. Nimalar bor ekan? Ko'ring. Kelishi. Hop, 20 diska balonda ekan. Порог yo'q-ku buni. Qani buni лестница si? Порог qo'ysa bo'ladi, aka, 90 dollarmi turar ekan hozir. Hop. Bu заводской o'zi yo'q. Заводской yo'q? Ha, заводской. Bo'lishi mumkin emas. Yo'q, shunaqa chiqqani bu, aka. Mana eshiklarida ham anaqalari bor. Бесключевой доступ mi? Ha. Ye, subhanalloh. Bitta layk bosib qo'yinglar. Siz ko'rganmisiz haqiqatan Hamma бесключевой? eshikda bor. Manimcha, qo'yilgan bo'lsa kerak, bu aka. Yo'q, заводской hech narsa qo'yilmagan. Qani? Gap yo'q. Ha, сиденья lari ham anaqalari bor. Сиденья si электронный mi? Ha. Qani? Ye, he. Man lekin bor, haqiqatdan, aka, 26 ta Captiva meni bor, bunaqasini ko'rmagan ekanman. Серьезно. Gap bo'lsin. Qani, bitta o'tirib ko'raychi. Kech. Bismillah. Propanmi, metanmi? Propani bor. Ha, Bu- pult yoningizda turishi kerak, bo'lmasa заводской. E, yo'q, e. Ha, Bo'lmasa bo'lmaydi. bo'lmaydi. Kalit ham olinmaydi Bu joydan. Kalit chiqmaydimi kalit? Keling, Yo'q. Operator, ko'rsatib oringchi. Qo'lingiz bosmasa bo'lmayapti. Kalit ko'rsatib oling, kalitni. Yehe, subhanalloh. Monitor. Balon datchik ko'rsatyapti bunda. Ha, datchik ham bor. Заводской ham qo'yilmagan. E, gap yo'q, e. Rostdan ko'rmabman lekin, bor. Orqadan ko'raylikchi. Yigit. Обогрев сиденья mi bu, aka? Ha, Orqada ham orqasida ham ishlaydimi? ishlaydi, ha, isitadi. Bitta layk bosib qo'ymasalar bo'lmaydi, lekin rosta 15-yilmi? 15. Texpasport 15 mi? 15. Bagajlari. Сиденья lari bor a? Ye, bu nima ekan bu? Ye, subhanalloh. Qani buni сиденья si? Сиденья si yo'q, lekin 7 o'rindiq yozdirib qo'yganmiz документ iga. Ha, yo'q, e? Ha. Сиденья bo'lmaydi bunda заводской? Заводской chiqmagan, lekin tushadi qo'ysa. Сразу bosib oladigan joy ekan, lekin bor boy akalarim. Shu mana shu bagaj. Xo'p, mana bu joyini qilib yuborish kerak ekan. Крыло 20 to'g'rimi? Aha. Mana bu eshik родной. Родной, ha. Eshik, крыло. Shunaqa. Ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan shassi. Mana bu стойка sida ham borga o'xshatdi. Стойка sini bilmadim lekin. 168 ming yurgan, halol. Aka, to'g'ri kelsa 10,5 mingga qo'yib yuboring. Keling, Yo'q, qo'lingiz yo'q, bering, yo'q. boy aka. Shunda mashina minib yuribsiz ekan. Bering, obunachilarga maza qilmaysiz. Ya, bir 10,5 ga. 11,5 bering, hatto. 11,5 ming baland, aka, 15-yil. Motorlar moy yemaydimi? Yo'q, yo'q, Серьезно? Xudo xohlasa yemaydi. Коробка larchi? Yo'q, коробка lar ham shu. Unaqa ishi yo'q umuman. Ходовой da ham. Bo'ldi. Qo'yaylik, aka. Qo'yaylik sal yaxshilab. Aka, bitta gap aytaymi? 10 700 qo'yamiz. Nima deysiz? Yo'q, yo'q, aka. Bering. 11 ga 11 ming, qo'ymayman, 11 11 ming ga qo'ymayman. qo'ying, Yo'q. Bilaman, ichingizda 11 qo'ymayman, aka. 11. O'zi ichimda balandida, aka. 12 ga sotaman. Aka, qarang, gap yo'q. 10 800 ga qo'yamiz, bor aka. Bo'ladimi? Obunachilar nomidan. Bo'ladimi?